Avval bunaqasını heç görməgənmən. Bu mənge işitki qarşı kürəşkən küllarımızını eslətdi. Umurumda bunda inərsəgə düş gəlməgənmən. Qiyin təllov bir bemor üstüdən başqasını təlləş. Cremona, Italiya. Men uchun eng ehtirosli lahza bemorlar oilasidan ilk qo'ng'iroqqa javob berganimda bo'ldi. Bemorlarni kelib ko'risha olmaydi. Bizga kuniga bir marta telefon qilishlari mumkin. Ilk marta telefonga javob berganimda u odamning ovozi qanchalar umidga to'la ekanini sezdim. Men ham ularga yaxshi xabar yetkazishni istagandim. Nochor qoldik. Butkul sog'lom odamlar o'layotganini ko'ryapmiz. Italiyada 100 dan oshiq tibbiyot xodimi o'lgani ishoniladi. Shifokor bo'lish juda stressli. Lombardiya, Piedmont va Veneto viloyatlaridagi kasalxonalarda joy qolmagan. Bu urushdan ham yomon. Avval hech yig'lamagandim. Uyqudadekman. Bizda ham urushdan qaytgan askarlardagidek kechikkan depressiya yuz bersa kerak. Florida, AQSh. Qo'rqaman, lekin xizmatim shu. Tayyorman. Bu pandemiya davrida hamshira bo'lish qiyin. Shunda ham hamshiralar yetishmaydi. Kasalxonaga COVID-19 dan boshqa bemorlar ham tushyapti. Kurdiston, Iroq. Shifokor mashina emas, bizda ham hissiyot bor. Biz ham qo'rqamiz. Bizda shaxsiy himoya jihozlari yetishmaydi. Dunyo bo'ylab bu jihozlar taqchil. Ular sirasiga jarrohlik niqobi, bosh va oyoq qoplamasi, xalat, qo'lqoplar va ko'zoynak kiradi. Avval bunaqasini men hech ko'rmaganman. Bu menga IShIDga qarshi kurashgan kunlarimizni eslatdi. Unda kasalxonalar askarlarga to'la edi. Endi esa xalq mudofasi shifokorlar qo'liga o'tdi. Guayaquil, Ekvador. Ekvador bo'yicha eng ko'p bemorlar Guayaquilda. Jasadlarni olib ketishga ulgurishmayapti. Oilalarga karton tobut tarqatila boshlangan. I had a patient who was hospitalized because she had a kidney problem. Bir bemorim buyrak kasali bilan tushgandi. Unga yordam bera olmadim, chunki barcha tibbiyot xodimlari COVID-19 yuqtirishdi. Qiyin tanlov, bir bemor ustidan boshqasini tanlash. Shifokor oldida hech qachon bunday tanlov turmasligi kerak. Ammo pandemiyada majburmiz. Ba'zida kimni davolashni tanlashimiz kerak bo'lyapti. Tibbiyot xodimlarini qo'llab qarsaklar chalyapsiz. Bu ular uchun nimani anglatadi? Juda xursand bo'laman. Ba'zida yig'layman ham. Shuncha sevgi va hurmatni qabul qilish ajoyib. Siz ularga qanday yordam bera olasiz? Iltimos, uyda qoling. Shoshmay turing. Oson va to'g'ri narsa o'rtasida tanlash kerak. Qoidalarga bo'ysungan odam bugunning qahramoni bo'la oladi. This time.